Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, muhtaram kuzatuvchilar, yaratgan Robbimizga shukronalar bo'lsinki, vatanimizda ulkan o'zgarishlar, diniy ma'rifiy sohada ko'plab islohotlar olib borilmoqda. Ushbu ijobiy yangilanishlarning yana bir xayrli samarasi o'laroq bugun buyuk vatandoshimiz muhaddis ajdodimiz Imom Abu Iso at-Tirmiziyning Sunan-i Tirmiziy asarida keltirilgan muborak hadislarni o'rganishga bag'ishlangan Imom Tirmiziy hikmatlari ruknidagi diniy ma'rifiy turkum suhbatimizni e'tiboringizga havola qilamiz. Allohu taolo insonni boshqa barcha mavjudotlardan ko'ra aziz va mukarram qilib yaratdi. Shuning barobarida unga tafakkur qilish, o'ylash, nutq so'zlash kabi behisob ne'matlarni ham ato etdi. Ana shunday in'omlardan yana biri bu farzand ne'matidir. Robbimiz subhanahu va taolo farzandni bizlarga ham ne'mat, ham ulug' bir omonat sifatida taqdim qilgan. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimning Shura surasining 49-50 oyati karimalarida osmonlar va yerning hukmronligi Allohga xosdir. U xohlagan narsani yaratur, xohlagan kishisiga qizlarini hadiya etur va xohlagan kishisiga o'g'illarini hadiya etur yoki ularga o'g'illar va qizlarini qo'shib berur va xohlagan kishisini farzand ko'rmaydigan qilib qo'ygay. Albatta u bilguvchi va barcha narsaga qodirdir deb marhamat qiladi. Dar haqiqat yer va osmondagi hamma mulk yolg'iz Allohning o'ziniki. Ushbu oyat mazmunidan ma'lum bo'ladiki, insonga barcha narsani faqat Allohu taoloning o'zigina beradi. Buning yorqin namunasi farzand misolida ko'rilishi mumkin. Ayni shu masalada inson o'zining ojizligini doimiy ravishda his qiladi. O'z xohishiga ko'ra biror narsani yo'qdan bor qila olmasligini anglab yetadi. Allohu taoloning ko'magiga muhtoj ekanini yorqin ifodasini mana shu farzand misolida inson ko'rishi mumkin. Lekin bir narsani doim yodda tutishimiz lozimki, qay birimizga farzand ne'mati berilar ekan, zimmamizga ayni shu borada bir qancha burch va mas'uliyatlar yuklanadi. Qadrli muxlislar, bugungi dasturimizda sizlar bilan farzand tug'ilganda ado etiladigan amallar mavzusida suhbatlashamiz. Bunda islom ummatining mo'tabar manbalaridan Sunan at-Tirmiziy asarida kelgan hadisi shariflar bilan yaqindan tanishamiz. Marhamat. Samura ibn Jundub roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bola o'z aqiqasining evaziga garovdadir. 7-kuni uning nomidan jonliq so'yiladi va ism qo'yiladi hamda sochi olinadi dedilar. Hadisi sharifdan. Muhtaram azizlar, hadisi sharifning ma'nosi bilan tanishib o'tdik. Endi arabcha matnini sizlarga talqin qilamiz. An Samura radhiyallohu anhu qol qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam al-g'ulamu murtahanun bi'aqiqatihi yuzbahu anhu yawm as-sabi' wa yusamma wa yuhlaqu ra'suhu rawahu at-Tirmidhi. Demak, bu hadisda payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan farzandni aqiqasi o'ziga garov bo'lishini zikr qildilar va 7-kunda u uchun bir jonliq so'yilishi va uni sochi olinishini zikr qilib o'tdilar. Demak, mana shu o'rinda bu hadisni biroz sharhlashimiz lozim bo'ladi. Demak, farzand bola o'zining aqiqasiga garovlanadi degan so'zlarining ma'nosi nima? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aynan shu iborani ishlatdilar bu joyda. Demak, agar bir farzand tug'ilganda biz Alloh yo'lida bir qo'yni so'yib zabih qiladigan bo'lsak, aqiqa qiladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo mana shu qilingan aqiqa sababidan farzandga keladigan jinlardan, insonlardan bo'ladigan har xil ofat va balolardan uni Alloh taolo o'zi himoyalaydi. Ana, demak, farzand o'zining aqiqasiga garovlanadi degan so'zning
ma'nosi shu. Demak, garov yana nima vazifani bajaradi desa, u garovni o'z o'rniga qo'yib ado etgandan keyin undan foydalanish mumkin. Yana bir jihati borki, ba'zi ulamolar shu hadisni sharhlaganda aytgan ekanlarki, bir chaqaloq dunyoga keldi-yu, ba'zi sabablarga ko'ra umri qisqa ekan, vafot etib qoldi. Endi shu farzandni aqiqasi qilinmagan bo'lsa, qiyomat kunida bu farzand ota-onasini shafoat qila olmaydi degan fikrni ildam surgan ulamolar ham bor ekan. Ya'niki, agar bir insonni farzandi balog'atga yetmasdan yoshlik chog'ida vafot etadigan bo'lsa, qiyomat kunida u ota-onasiga shafoatchi bo'ladi. Ota-onasini etagidan mahkam ushlab, "Ey Robbim, bularni jannatga kirgizmasang men jannatga kirmayman" deydi. Demak, u kim desa, aqiqasi qilingan farzand degan xulosani bergan ulamolar ham bor ekan. Albatta buni ham e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerak. Endi bu hadis atrofidagi boshqa hadisi shariflarga ham to'xtalib o'tamiz. Demak, farzand 7 kunlik bo'lganda jonliq so'yiladi, ya'ni aqiqa qilinadi va uning sochi ham olinadi. Shu o'rinda ko'pchilik savol berishadi, shu 7 kunligida bo'lish shartmi? Yo'q, 7 kunda bo'lishligi afzal, fazilat. Bo'lmasa 14 kunligida, agar unga ham imkoniyatlari bo'lmasa 21 kunliklarida qilishlari ham mumkin. Demak, o'zi aslida bu aqiqada shariatda bir kengchilik bor. Umuman imkoniyati bo'lmasa keyinchalik qilsa ham bo'laveradi. Shu o'rinda bir narsani yana mulohaza qilishimiz kerak, azizlar. 7 kunlik tavsiya bu fazilat jihatidan berilgan tavsiya degan ulamolar shu o'rinda so'rashadi. 7 kun bo'lmasdan qilsak bo'lmaydimi deyishadi. Chunki farzandni hozir 3 kun, 4 kunlikda olib chiqishyapti. O'shanda bir qo'yni jonliqni so'yib aqiqa qilib olishi odamlar odatga aylantirdi. Yo'q, shu 7-kunni kutishsa yaxshi bo'ladi. Ammo kimdir farzand tug'ilganidan keyin 3 kunda yoki 4 kunda qilib olgan bo'lsa ham u aqiqaga o'taveradi. Lekin fazilati 7 kunda qilinganchalik bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda bolani sochi ham 7 kunligida olinadi. Endi mana shu mavzuga tegishli bo'lgan boshqa hadisi shariflar bilan tanishib o'tamiz. Hazrati Ali radhiyallohu anhu bolaning sochini olish borasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nabiralari Hasan radhiyallohu anhuga qo'y so'ydilar va "Ey Fatima, uning sochini olgin va sochining og'irligicha ko'mish sadaqa qilgin" dedilar. Keyin Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, "Men uni o'lchagan edim, 1 yoki yarim dirham chiqdi" deganlar. Demak, chaqaloqni sochi olingandan keyin o'sha soch miqdoricha nima qilish kerak? Sadaqa qilish kerak. Ko'mishdan deyilgan, hozir ko'mishi qiymati tushib ketgan, shuning uchun oltindan sadaqa qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Vallohu a'lam bis-savob. Chunki chaqaloqning sochi 1 gram atrofida nari-beri chiqadi, u hech qanaqangi bir katta summani ham tashkil qilmaydi. Endi chaqaloqni tanglayini ko'tarish borasida Abu Musa radhiyallohu anhu shunday deydilar: "O'g'lim tug'ilganda uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga olib bordim. U zot alayhissalom o'g'limga Ibrohim deb ism qo'ydilar va xurmo bilan tanglayini ko'tardilar. Unga baraka tilab duo qildilar" deganlar. Abdulloh ibn Dukkayn Kasir ibn Ubayddan eshitganki, Oysha radhiyallohu anha onamiz o'z ahllarida bir farzand tug'ilib dunyoga kelsa, u qizmi yoki o'g'ilmi deb so'ramas edilar. Balki u bus-butunmi, sog' salomatmi degan ma'noda savol berardilar. Ha deysa, olamlarning hojasi bo'lmish, Allohga hamd bo'lsin deb aytar edilar. Ya'ni Oysha radhiyallohu anha onamiz qizni o'g'ilni ajratmas edilar. Balki bolani sog' bus-butun bo'lsa, Allohga hamd aytib, shu bilan cheklanar edilar. Hozirgi kunda bir illat bor azizlar, ayniqsa erkaklar ayoli faqat qiz tug'ursa birozgina g'azabnok bo'lishadi. Hamma aybni xotinga ag'darishadi, ayolga ag'darishadi. Yo'q, bu noshukrchilik bo'ladi. Jahiliyat davrida, islomdan oldingi davrda agar erkaklarni ayoli qiz bola tug'adigan bo'lsa, ayollarni kamsitardi. Biz bilamiz jahiliyat davrini. Demak, ular o'g'il bolalarni e'zozlar edi va qizlarni kamsitar edi.
islom kelganidan keyin ayolni va qizlarni sha'nini yuqori ko'tardi. O'shaning uchun biz bilaks johiliyat davriga zid ishlarni qilishimiz kerak. Ya'ni biz johiliyatda emasimizki, ularni odatini o'zimizga odat qilib olsak. Qiz bola tug'ilganda bilaks biz xursandchiligimizni bo'rttirishimiz kerak. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo yuqorida oyati karimani keltirib o'tdik. O'zi xohlagan kishisiga Alloh taolo qiz farzandlarni beradi deb avval qizlarni keltirdi. Tafsirlarda ulamolar aytadilarki, Alloh taolo avval qiz bolalarni keltirishida nima hikmat bor desa, qiz bola tug'ilsa barakotli bo'ladi, yaxshi bo'ladi degan tafsirini zikr qilgan ulamolarimiz ham bor. Qiz tug'ilsa ham, o'g'il tug'ilsa ham erkak kishi buni ajratmasdan Alloh taologa hamd va sanolarni aytish kerak. Chunki farzandga tirnog'iga zor bo'lib yurganlar bor dunyoda. Bu farzandni hech qachon birini ikkinchisidan ajratishga, birini ikkinchisidan ustun qo'yishga bizning haqqimiz yo'q. Bu Alloh subhanahu va taoloning siz va bizga bergan buyuk in'omi hisoblanadi. Shu bilan birgalikda shunday bir hadislar keladiki, bunga o'xshagan hadislar bir qancha, lekin men xulosasini keltirib o'taman. Kim agar 3 ta qizni chiroyli tarbiya qilib voyaga yetkazib, ularni o'zini qaramog'iga olsa, Alloh subhanahu va taolo ana shu 3 ta qizni do'zaxdan bu ota-ona uchun parda qilishi zikr qilib o'tilgan. Endi xulosa o'rnida Imom G'azzoliy rahmatulloh alayhining bir hikmatlariga to'xtalib o'tamiz. Imom G'azzoliy rahmatulloh alayhi aytadilar: tug'ilgan chaqaloq oppoq qog'ozga o'xshaydi. Unga xohlagan yozuvingni yozishing mumkin, xohlagan naqshni tushirishing mumkin deganlar. Demak, yosh tug'ilgan bolani qalbi oppoq, musaffo qog'ozga o'xshaydi. Unga hech narsa tushirilmagan. Xohlagan yozuvni va xohlagan naqshni tushirishlaring mumkin deganlar. Demak, farzandni tarbiyasida bizni ahamiyatimiz naqadar buyuk, katta ahamiyat kasb etishligini Imom G'azzoliy rahmatullohi alayh mana shu 2 og'iz so'zlarida bayon qildilar. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni bu farzand mas'uliyatini yaxshi his qilib, ularni go'zal tarbiyalab, oxiratda ular orqali bizlarga manfaatlar va buyuk maqomlar kelishini Alloh subhanahu va taolo hammamizga o'zi muyassar aylagan bo'lsin. Muhtaram azizlar, ko'pchilik farzand talabida bo'ladi. Farzand ko'rishni xohlaydi. Ba'zi insonlarga kechroq bo'ladi, ba'zi insonlarga misol uchun Alloh taolo imtihon qilish uchun farzand bermasligi mumkin. Nima bo'lganda ham bu farzand biz o'zimizni qo'limizda bo'lmagan, biz qodir bo'lmagan bir buyuk ne'matdir. Shuning uchun buni Alloh subhanahu va taolodan iltijolar qilib so'rashimiz kerak. Dinimizda har ishda bo'lgani kabi Allohdan farzand so'rashni ham o'ziga xos odoblari bor. Bu borada ulug' olimlarimizdan Imom Maturidi rahimahulloh o'zlarining Tavilatul Qur'on asarida Allohdan farzand so'rash borasida quyidagi tavsiyalarni keltiradilar. Alloh taolodan farzand talab qilayotgan kishi Ali Imron surasining 38-oyati karimasida kelgan Imronning ayoli va Zakariya alayhissalomlarning quyidagi go'zal duolari bilan duo qilsalar maqsadga muvofiq bo'ladi deganlar. Robbim, menga o'z huzuringdan pokiza zurriyatlar ato qil. Bu payg'ambarning duosi. Bu duoni qilish Qur'oni Karimda keltirilgan. Biz ham xuddi mana shu alfozda duo qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi, ijobati ham tez bo'ladi inshaalloh. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda o'zi keltirdi buni. Shuningdek, Saffat surasining 100-oyatida Ibrohim alayhissalom tillaridan keltirilgan muborak duo ila duo qilsak ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Robbim menga solihlardan ato etgin. Demak, farzand so'ragandan keyin uni solihligini ham so'rash kerak. Solih farzand so'rash kerak. Alloh taolodan shunday farzand so'raylikki, bu dunyoda yuzimizni yorug' qilsin, oxiratda sha'nlarimizni yuqori ko'tarilishiga sababchi bo'ladigan zurriyatlar bo'lsin. Yana qolaversa farzand so'rash borasida duoning gultoji bo'lmish Furqon surasining 74-oyati karimasida Alloh subhanahu va taolo bu duoni ta'lim bergan.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Bu oyati karimani ma'nosi shuki, ey Robbimiz, o'zing bizga juftlarimizdan va zurriyotlarimizdan ko'zimiz quvonadigan narsalarni hadiya va in'om etgin. Bizlarni taqvodorlarga peshvo qilgin degan muborak duo bor. Buni doimiy ravishda ko'pchilik o'sha farzand talablar duo qilishadi yoki farzandi borlar ham duo qilishadi. Ya'niki farzandlarni o'ziga, insonga, ota-onaga ko'z quvonchi bo'lishi bu har bir ota-onaning maqsadi, oliy maqsadi. Bu duoni doimiy ravishda har kun qilsak ham juda yaxshi bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki bu payg'ambarlar duosi, solihlar duosidir. Qadrli kuzatuvchilar, bugun siz azizlar bilan birgalikda donishmand xalqimizning uzviy qadriyatlaridan biriga aylanib ketgan o'ta muhim mavzulardan biri haqida suhbatlashdik. Tilagimiz Allohu taolo barchamizni atrofdagilarga manfaat yetadigan, yaxshilik qilishda musobaqalashuvchi, ilmda peshvo, musaffo dinimiz mohiyatini teran anglovchi oliyjanob insonlardan aylasin. Shuning bilan Ziyo media markazining Imom Termiziy hikmatlari ruknidagi ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.